Assalomu alaykum hurmatli abituriyentlar, charchamayapsizlarmi? Mana bir oy qoldi. Bir oy ichida o'zlaringni ko'rsatishlaring kerak, chunki shu bir oy ko'rsatgan mehnatlari 2-3 soat ichida sizlarda kelajakdagi bir yillik taqdirlaring hal bo'ladi, yo hayot, yo mamot. Inglizchasiga aytadigan bo'lsak, to be or not to be. Xo'sh, endi birinchi testga to'xtalib o'tiramiz. Keyinlar ichimizda mana bir chekkadan shogirdlarimizdan so'raymiz, Bobdan so'raymiz. Bob, birda nima qildingiz? B javob 100% to'g'ri. Bu yoqda nimaga e'tibor beramiz? Everybody was laughing merrily while e'tibor berasizlar. While ramka yopib qo'yapman, e'tibor beringlar. Xo'sh. While'dagi hech qachon perfect qo'ymanglar. Eslab qo'yinglar. While perfectni kam so'z emas. Bu degani a javob bilan c javob ketadi degani. Perfect bo'lmaydi. Buni o'chirib tashlayapman, e'tibor beringlar. Ana endi while'dan keyin was telling bo'ladimi yoki talk bo'ladimi? Was telling bo'lar ekan, to'g'ri. Endi qaranglar. Everybody was laughing merrily. Hamma kulayotgandi. While Bob was telling them a funny story. Nima uchun talk bo'lmadi? Chunki bu yoqda bir vaqtda ikkita harakat sodir bo'lyapti. Hali tugagani yo'q harakatlar. Ham Bob qiziqarli hikoya aytib beryapti, ham everybody kulayotgan ekan. Bir vaqtda sodir bo'layotgan harakatlarga biz past simple emas, o'chirib tashlayman buni. Continuous qo'yar ekanmiz. To'g'ri javobimiz shunda B bo'lar ekan. Bob 2 A ga to'xtalamiz. As soon as I walked into the office, xonaga kirdim deyapti. E'tibor beringlar, xonaga kirdi. Birinchi harakat kirganlik. Undan keyin past simple harakati bo'lyapti. E'tibor beryapsizlarmi? Ketma-ket harakatlarga bor-ku, past perfect qo'yilmaydi. Ketma-ket harakatlarga past simple qo'yiladi. Past simple javobni esa D javobdagi and ekan. Ketma-ket harakatlarga past simple qo'yamiz. Eslab qoldikmi? 1 2 3. Shuni yozib qo'ying o'rniga. Ketma-ket harakat deymiz. Ketma-ket harakatlarga past simple ketaverar ekan. 3 Bob. C jobimiz rostdan ham to'g'ri, e'tibor beringlar. They had lived in Paris for some years and fell in love va sevib qolishdi bir-birini yashagandan keyin. When they in Paris. Parishda. E'tibor beringlar, gapning egasi they. They ga was qo'yamizmi yo'qmi? Was qo'yilmaydi. Qiziqarlisi had been working dan bo'lmasa ekan. Buni alomatlari kam so'zlari yo'q. Endi workdmi yoki workingmi desa, aynan o'sha ishlayotganlik harakati davom etganligi uchun continuous qo'yar ekanmiz. To'g'ri javobimiz C bo'lar ekan. To'g'ri bo'lib. To'g'ri B javob rostdan ham to'g'ri. Tog'da cho'qqilar bo'lsa hech qanaqa artikl qo'yilmaydi, o'zi turadi. Agar tog'da tizimasi bo'lsa, unga z artikli qo'yilardi. Misol uchun Himalayas, Alps, Andes, Pamirs. 5 bu. 5 C javob rostdan ham to'g'ri. Qanday qilib topdingiz desa, juda ham to'g'ri. Want to chizib qo'yamiz. Past simple ga biz present qo'ymaymiz. Present qo'ymasak bizda A bilan B o'chib ketadi-da. Buni o'chirib tashlayverayman mana bunaqasiga. C ni qaynab wouldn't, E da hadn't. Endi biz nima uchun hadn't qo'ymaymiz desa, give ni formasini tagiga chizib qo'yasizlar. Give fe'lni birinchi formasi. Fe'lni birinchi formasiga hadn't qo'yilmaydi. O'chirib tashlaymiz buni va bitta to'g'ri javobimiz qoladi. Bu ham bo'lsa C ekan. Wouldn'tdan keyin give bo'lar ekan. Okay, bu 6 C javob rostdan ham to'g'ri. Nimaga e'tibor berilsa, cash degan so'zlar in degan predlog bilan kelar ekan. To'g'ri javobimiz C ligicha qolar ekan. Xo'sh, 7-testga e'tibor bering. Change the sentence into passive. Passivga o'zgartiramiz. Shunda bu B javob rostdan ham to'g'ri. Bu yerda nima qilamiz? His colleagues tagiga bitta chizib qo'yamiz. Gapning egasi started to respect. Bu fe'limiz. Buni tagiga ikkita chizib qo'yamiz. Team esa bizda nima bo'lyapti? To'ldiruvchi bo'lyapti. To'ldiruvchimizni tagiga chizib qo'yamiz. Report passivda to'ldiruvchi gapni boshiga chiqib ketadi. Team gapni boshiga chiqsa, bizda A javob o'chib ketadi. E'tibor beryapsizlarmi? Buni o'chirib tashladim. O'chirib tashlayveray mana. Ko'zimizga ko'rinmay tursin. Xo'sh. Endi qani team started to be respected. To'g'ri. Team started to be respected by his B bilan C bir xilga o'xshayapti javobi.
Ay, e'tibor beringlar. Mana bu yerda C javobda to'dan keyin mana bu yerda B formasi yo'q ekanda. B formasi bo'lganda balki to'g'ri bo'lardi. B formasi yo'qligini hisobga oladigan bo'lsak, men C javobni o'chirib tashladim. E'tibor beringlar. D javob qaynar? Kim respected? Buni ham o'chirib tashladim, to'g'ri kelmaydi. Bitta to'g'ri javobimiz started to be respected bo'lar ekan. B javob to'g'ri, tabriklaymiz. 8 bu. 8 B javob rostdan ham to'g'ri. Qaranglar, the play was dumaloq qilib qo'yasizlar. Was pastni bildiradi. Wishni dumaloq qilib qo'yasizlar. Wish past gapni yana bitta ortga qaytarib oladigan bo'lsa, past perfect bo'lib qoladi. Shunda the play was a great success. O'yin zo'r bo'ldi, muvaffaqiyatli bo'ldi. I wish you had seen it. Qaniydi bizga ko'p ko'rganing dedi. Qachon ko'rgan edi? O'tgan zamonda. Okay? 9 bu. B javob rostdan ham to'g'ri. E'tibor bergan gapni boshi the older komparativ forma, xuddi shu forma yana B javobda kelar ekan. B javobdagi yana the komparativ forma. Buni ma'nosi qanchalik the older she gets, the more sophisticated she becomes. Qanchalik qarisa, shunchalik murakkablashib boraverar ekan. 10-si bu. A javobimiz rostdan ham to'g'ri. Mana shu yerda ko'pchilik ikkilanadi. Ikkilanadigan joyini aytaylik. Ifdan keyin deydi, ifni ramkaga olib qo'yadi o'zlaricha bolalar. Rostdan ham to'g'ri. Isni dumaloq qilib qo'yamiz. Bu yerda present turibdi. Present gapga past qo'yilmaydi, bilasizlar. Bu degani C bilan dan o'chib tashladim, sezgan bo'lsalaring. Ifdan keyin will qo'yilmaydi, B javobi ham o'chib ketadi. To'g'ri javobimiz A qolar ekan. Lekin rostdan ham ifdan keyin present perfect qo'ysa bo'ladi. Ifdan keyin ko'pchilik bolalar present simple qo'yishni o'rgangan, present continuous qo'yishni o'rgangan, lekin present perfect kelmaydi deb o'ylasalaring, yo'q. Present perfect rostdan ham keladi. Kitoblarda hujjat sifatida keltirilgan bu, dalilimiz bor. 11. A javobimiz rostdan ham to'g'ri. The concert of the films. Timetable'lar bo'lsa present simple qo'yilar ekan. Okay, future'ga ishora qilganda boshqalari qo'yilmas ekan. 12. C javob rostdan ham to'g'ri. Hospitalga e'tibor beramiz. Hospitalga kasal odam sifatida borsa hech qanaqa artikel qo'yilmas ekan. Shunda to'g'ri javobimiz C bo'lar ekan. Agar kasalxonaga ziyoratchi bo'lib boradigan bo'lsa, tashrif buyuradigan bo'lsa, Z bo'ladi. Biz buni qayerdan bilamiz kasal bo'lib borayotganligini? Get better degan so'zga e'tibor beringlar. Get better tegishsiz qo'yasizlar. Mana shu kasalxonaga aloqador ekanligini biladi. 13 bu. A javob rostdan ham to'g'ri. Why would you like some more magazines? We would like some more magazines. Bizga yana ozgina jurnal bering, bir ikkita dona jurnal bering. Mana bu on this subject. Do you have any that you could lend us? Xo'sh, endi mana bu testga e'tibor beradigan bo'lsak, magazinsni birinchi ajratib olishimiz kerak. Magazins bizda ko'plikda kelayotgan noun, ko'plikda kelayotgan noun. Biz shunaqa other'ni qo'yishimiz kerak, u ko'plikka ishora qilish kerak. Ko'plikka ishora qilgan other qaysi biri desa, B javobdagi other emas. D javobdagi another ham emas. Shunda bizda yoki A javobdagi others yoki C javobdagi others. Farqi nimada desa, A javobdagi othersning ma'nosi yana degan ma'noni bildiradi. C javobdagi othersning ma'nosi oxirgi qolgani degan ma'noni bildiradi. Oxirgi qolganini bering deydi, yana bering deydi. Shuning uchun mana oxirgi qolgani degan so'zni o'chirib tashlayman deb to'g'ri javobimiz A qolar ekan. Kelish. Okay. Zo'r savol berishdi, mana bunaqa savol berishdi. Mana bu hozir aytaman. Aytmoqchiki, B javob demoqchilar. Madina savol berdi shunaqa. Otherdan keyin ot kelish kerakmi deyapti-da. Juda ham to'g'ri, ot kelish kerak edi. Noun kelish kerak. Other magazines bo'lishi mumkin, magazines yoki other ones bo'lishi mumkin, other ones. Bironta noun bilan qo'shilishi kerak-da. Other'ni o'zi kelmaydi bu yerda. Other'ni o'zi keladigan bo'lsa bu singular yoki singular nounga ishora qiladi yoki uncountable nounga ishora qiladi. Bizda magazins ko'plikda turibdi. Joylashdimi? Yana savollar bormi bu test yuzasidan? Okay. Shunda the others bo'yicha tashladik bizda to'g'ri javobimiz A qoldi ekan. Others ma'nosi yana degan ma'no. 14 bu. 14 B javob rostdan ham to'g'ri. My brother is very stubborn. Stubborn degani qaysar. Is the ma'nosi doimo qaysar.
I tell him to stop acting. Acting ma'nosi muomala qilish. O'zini tutishi bolaga o'xshab degan ma'noga ishora qilyapti. Xo'sh, endi mana bu testda child bu yoqda noun bo'lyapti, to'g'rimi? Noundan oldin biz so qo'ymaymiz. Men so bilan as o'chirib tashlayman, chunki bular sifatda ishlatiladigan nounlar. To'g'rimi? To'g'ri. Endi such nounlarni ishlatiladi qachon? Qachonki undan keyin adjektiv kelsa. Men mana bu yoqda asni bekor o'chirib tashladim. Asni olib qolishim kerak edi. Asni olib qolaman. Suchni o'chirib tashlayman, chunki such o'zidan keyin zat bilan kelish kerak. Such stop such a child bo'lmaydi. Like a child yoki as a child. Endi to'xtalib o'tamiz. Like a child ni ma'nosi nima degani? Bu unreal holatni tasvirlaydi. Bolaga o'xshab degan ma'noni bildiradi. O'xshab. Ya'ni u aslida bola emas, lekin bolaga o'xshab degan ma'noni bildiryapti-da. As a child ni ma'nosi bolalar dek. O'zbekchada shunaqada, to'g'rimi? Shunda bolalar bu realni holat tasvirlaydi-da, realni holat tasvirlaydi, realni holat deymiz. Endi yana shunga bitta misol kelaylik, hamma buni guvoh bo'lsin. Misol uchun I work shaxsan o'zim as a teacher. Buni ma'nosi men o'qituvchi, dek o'qituvchi sifatida ishlayman. Ya'ni rostdan ham men o'qituvchiman-da, realni holat. Realni holat men o'qituvchiman degan so'zga to'g'ri keladi. Realni holat men o'qituvchiman. Ammo ikkinchi misolda qaraydi, I work like donkey. Gapni ma'nosi men eshakka o'xshab ishlayman. Men aslida eshak emasman, lekin qattiq ishlayman, kuchli ishlayman degan ma'noga ishora qilib turib, bu unreal holatni bildiradi. Demak, like unreal ni bildiradi. As esa realni holatni bildiradi. Endi testimizga to'xtalamiz. My brother is very stubborn. I told him akasi shu katta bo'lib qolganda yoki ukasi katta bo'lib qolgan. Ya'ni u kichkina boladek muomala qilishni to'xtatsin deyapti-da, unreal holat tasvirlangan bu yoqda. As a child emasda like a child ma'nosi to'g'ri bo'ladi. To'g'ri javobimiz shunda B bo'lar ekan. C javobni o'chirib tashlaymiz ekan. Okay, 15 bo'lib. 15 B javobimiz rostdan ham to'g'ri. Recently there has been an outbreak boshlanib ketdi, flu, gripp boshlanib ketdi, tarqalib ketdi, keng yoyilib ketdi. And the doctors don't know. Don't know dan keyin nima keladi? Don't know dan keyin avvalambor birinchi o'rinda bu yoqda WH question kelish kerak. Question kelish kerak. Question pronoun kelish kerak. Question pronoun, question verb deb yozib qo'yib, anaqasiga question verb. So'roq olmoq kelish kerak-da. Men aytmoqchimanki, mana bu A javobda question word oxirida qolib ketgan word ko'ryapsizlarmi? Bu xato bo'lmaydi. O'chirib tashlayman buni. B javob word to'g'ri. Mana C javobda zat kelishi shubhali, mana shu ega kelish kerak. D javobdagi is whatni ham kelishi shubhali. Bu xuddi report speech qoidasiga o'xshaydi-da. Question pronoun worddan keyin subject keladi, undan keyin bizda verb keladi ekan. Mana shu qoidaga rioya qilyapti mana. Worddan keyin the cause subject bo'lyapti-da, tagiga bitta chizib qo'yaman, e'tibor beringlar. Is esa bizda esa nima bo'lyapti? Verb bo'layotgan, tagiga bitta chizib qo'yaman. Shunda to'g'ri javobimiz B qolar ekan. 16 ga e'tibor beringlar. Bu 16 ni nima qiling? D javob rostdan ham to'g'ri. Remember ni tagiga chizib qo'yamiz. Men bu bilan nima demoqchiman? Remember dan keyin hech qachon A javobdagi did bo'lmaydi. Remember dan keyin B javobdagi do ham bo'lmaydi. Remember dan keyin yoki to do bo'ladi, yoki doing bo'ladi. Endi farqi nimada? I remember to lock the door. Gapning ma'nosi men birinchi esladim. Remember birinchi esladimda, qarshida mana bu yozaylik, yaxshi birinchi esladim. Keyin lock the door qildim. E'tibor beryapsizlar? Birinchi esladim, keyin eshikni yopdim. Remember fe'li birinchi bajarilyapti, undan keyin lock the door harakati bajarilayotgan ekan. Okay? Good. Ana endi I remember locking the door de gapning ma'nosi nima degani? Gapning ma'nosi
Bu yoqda locking the door, eshik qulflaganligi birinchi harakat. Remember esa ikkinchi harakat hisoblanadi. Ya'ni o'tmishda qilgan eshikni qulflaganligini esladi degan ma'noga ishora qiladi. Okay? Xo'sh. Odatda sizlarga hozir buni yana aniqroq aytadigan bo'lsam, ko'pincha remember infinitive formada keladi, fe'lning birinchi formasiga keladi. Qachon? Fe'lning birinchi formasiga keladi. Qachonki biron bitta mas'uliyatli ishni, jiddiy ishni eslasa ishlatiladi. Mas'uliyatli ishni eslasa, jiddiy ishni eslasa, javobgarligi bor ishni eslasa. Okay, shunga infinitive qo'yiladi. I remember dan keyin fe'lni ing formasiga keladi. Qaysi holatlarda desa, o'tmishdagi bo'lgan voqeani eslamoqga ishora qiladi. Bu ko'pincha mas'uliyatli bo'lmaydi, jiddiy ish bo'lmaydi. O'tmishdagi holatni yozib qo'yaman. O'tmishdagi holatni eslasa ing qo'yadi. Endi hozirga e'tibor bersalaring, mana bu yoqda what do you remember when you were a child deyapti. Bolaligingizda deyapti. Demakki nima qilganingizni eslamoq. O'tmishdagi voqea hodisani eslayotganlik uchun fe'l ing formasini qo'yamiz. Cho'zib o'tirmaylik, qisqachasiga shu bo'lar ekan. To'g'ri javobimiz C emas, C o'chirib tashlayapman. D bo'lar ekan. Okay? Xo'sh, bu 17. 17 D javobimiz rostdan ham to'g'ri. Bu yoqda qanday qilib fikrlaysizlar bu testni? Her son is 5 years old. Son deb yoqda, mana bu yoqdagi son singular noun bo'ladi. Singular noundan oldin adjective qo'yishimiz kerak. Mana bu yoqda 3 nuqtaning o'rniga adjective deb yozib beraman. Adjective. Men bular nima demoqchiman? Pastga tushirib qo'yaman. Adjective'ni ko'pligi bo'lmaydi. Adjective ko'pligi bo'lmaydi. Ya'ni mana A javobda 5 years, B javobda oldest 5 years degan javoblar umuman noto'g'ri javoblar hisoblanadi. Bunga faqat 5-year-old qo'yish kerak. Chunki bu sifatni ko'pligi bo'lmaydi. To'g'ri javobimiz shu bo'lar ekan. Xo'sh, 18 bu. 18 C javob juda ham oson testlardan bittasi ekan, qaylar. Bu yoqda tuni dumaloq qo'yasizlar. Tu hammasini ishlatilar ekan-ku. Has bilan ham, to bilan ham, was bilan ham, need bilan ham ishlatilar ekan. To'xtalamiz. Although Paula hurt. Mana bu yoqda hurt degan fe'lni ramga olib qo'yamiz. Sizlarga savol. Bu hurt fe'li presentdami yo pastdami? To'g'ri, bu pastda. Agar bu presentda bo'lganda, hurt fe'li presentda bo'lganda nima bo'lardi? S qo'shimchasi bo'lardi. Presentda bo'lganda. Chunki Paula she-ku, to'g'rimi? Paula she degan. She deb yozib qo'yapman. Paula she-ga nisbatan hurt fe'li kelsa S qo'shimchasini oladi. Pastda esa S qo'shimchasi yo'q. Demak, bu gapimiz past gap, to'g'rimi? Yoniga yozib qo'yapman. Demak, mana bu yerga men past modal fe'llardan bittasini qo'yishim kerak ekan, past. Xo'sh, endi bu qaysi biri past emassa, A javobdagisi present o'chirib tashlayman, B javob present o'chirib tashlayman, D javob ham present o'chirib tashlayman ekan. Bitta to'g'ri javob qoladi, u ham bo'lsa C javobdagi was able. Okay? Gapni mazmuniga e'tibor beringlar. Qo'li oyog'ini urib olsa ham, qo'li oyog'i lat yegan bo'lsa ham, og'risa ham she was able, uddaladi tog' tepasiga chiqishni. Rostdan was able to ishlatiladi. Was able to ni sinonimi nima edi? Manage to. Manage to. 19 bu. B javob rostdan ham to'g'ri. Nimaga e'tibor beramiz? Birinchidan contains ni ramkaga olib qo'yasizlar. Present simple yordamchi fe'li C dagi, D dagi is emas, bularni o'chirib tashladim. Yordamchi fe'l so'dan keyin srazu keladi, ya'ni so'dan keyin das kelish kerak. A javob o'chirib tashlmadi, to'g'ri javoblaring B qolar ekan. 20-testga e'tibor beringlar. Bu 20 nima qildingiz? 20 A javob. Qani ko'raylikchi. You should have got the bus, avtobusga chiqmoq yoki tushmoq. That was your stop. Push. Izohlab to'g'ri javobimiz A bo'lmaydi, D bo'ladi. Qanaqa bo'ladi? Yengil transportlarga car kiradi, taksi kiradi.
yengil transportlarga chiqmoq bo'ladigan bo'lsa, unga get into ishlatiladi. Tushmoqqa esa get out of deb o'zini yozib qo'yaman, out of. Odatda car taksilarga yoki z harfi qo'yiladi. Yoki z harfi qo'yiladi. Mana bunaqa bo'lar ekan. Yengil transportlarga ishlatiladigan fraza get into yoki get out of. O'sha ramkaga olib qo'yiladi. Katta transportlarga esa qanaqa ishlatiladi desa, get on yoki get off ishlatiladi. Off yoki z bus ishlatiladi. Bus, train, plane, ship degan so'zlar. Okay. Endi hozirgi testimizga to'xtaladigan bo'lsak, buni ramkaga olib qo'ydim. Busda ramkaga olib qo'yasizlar. Bus katta transportlarga out of, into qo'yilmaydi. Ularni o'chirib tashlaymiz. To'g'ri javobimiz off bo'lar ekan. Zo'r bo'ldi. 21 bu. 21 dega to'xtalamiz. Qani ko'p ko'rlikchi qiziq joy nimada ekan mana shu 21-testda? That film was released only 2 days ago. Kino 2 days the ma'nosi 2 kun oldin chiqdi-ku deyapti. Ya'ni kechadan oldin kuni chiqdi. 2 kun oldin chiqdi. So deyapti, sen deyapti last week deyapti 7 kun oldin qanday ko'rgansan deyapti. Sen uni ko'rmagan bo'lishing kerak deyapti. To'g'ri javobimiz D bo'ladi. Endi bu o'tgan zamonga ishora qilganligi uchun present bo'lmish a bilan bni o'chirib tashladim. E'tibor bergan bo'lsalaring, couldn't see ni ma'nosi o'tgan zamonda bir marta yoki 2 marta ko'rmagan. Rostdan ham ko'rmagan. D javobdagi ma'nosi ko'rmagan bo'lishing kerak. Bironta dalil hujjatga asoslanib turib ishlatiladi. Misol uchun aytadigan bo'lsam, mana shu yerda e'tibor beringlar. Misol uchun Bob deyapmiz, has just worked hard degan so'zni olaylik. Hard. Tarjimasi bu hozirdan qattiq ishladi. He must be tired degan gap bor eslanglar do'stlar. Bu charchagan bo'lsa kerak. Endi negativ formasi qaranglar. Demakki, Joe degan odamni olamiz. Hasn't worked hard degan so'zni olamiz. Joe esa qattiq ishlamadi. So he yoki she can't be tired degan so'z bor. Endi xuddi shu gaplarni borku, men o'tgan zamonga o'tkazib ko'ryapman, e'tibor beringlar. Yesterday Bob worked hard. Kecha Bob qattiq ishladi degan so'zda mana yesterday ni yozib qo'ygan bu yerda, e'tibor beringlar. Yesterday. Endi bu yoqda must be bo'lmas ekanda. Must o'tgan zamonga o'tsa, mana u have been'miz nima bitar ekan, have been deb ketadi ekan. 3-formaga o'tib ketadi. Xuddi shunday mana Joe'ni ham olamiz. Joe o'tgan zamonda oladigan bo'lsak, bu yoqda biz didn't qo'yamiz. Didn't work hard. Workni ikki qo'shimchasini o'chirib tashlayman. Xo'sh, kecha qattiq ishlamadi. Yesterday deb yozib beryapman. E'tibor bersalaring, yesterday kecha qattiq ishlamadi. Demakki, he yoki she deymiz. Mana bu yoqda can't have been desak ham bo'ladi. Kitoblarda berilgan shu narsa. Can't have been. Yoki couldn't ham berilgan. Couldn't have been deb ham berilgan ekan. Have been deb berilgan ekan. Tired. Buni ma'nosi charchamagan bo'lsa kerak. Usul tushunarli bo'ldimi? Biz Sherlock Holmes qoidasi. Logical assumption. Sherlock Holmes har doim bironta dalil gap aytmoqchi bo'lsa, dalil hujjatga asoslanadi. Bu yoqda dalil hujjatga asoslanib turib, must yoki couldn't qo'yiladi. Couldn't bilan must ishlatilishi mana shu yerda. Couldn't yoki can't ishlatilishi har doim bitta gap bo'lib kelmaydi. Har doim buni yana support qiladigan bitta gapi bo'ladi. Bitta o'zi kelmaydi. Misol uchun mana bu test Bob has just worked degan so'zimizga e'tibor beringlar-da, men mana shuni olib tashlaymanda. Mana buni o'zi kelmaydi hech qachon. He must be tired kelmaydi. Ya'ni must ishlatish uchun bironta dalil bo'lish kerak. Dalilimiz nima ekan? Bob has just worked hard. Mana shu dalil bo'lsa keyin must qo'yiladi. Bu dalil gaplar yoki oldin keladi. Juda ham to'g'ri. Yoki o'sha dalil gaplar o'sha gapdan keyin keladi. Yo oldin yo keyin keladi. Okay? Keldik 22 ga. Bu 22 A javob rostdan ham to'g'ri. Maqsad ifodalanganligi uchun biz infinitive formasini qo'ygan ekanmiz. Qaranglar. Tom hates walking, yurishni yomon ko'radi. Even drives down the road to buy a newspaper. Gazeta sotib olish uchun deyapti. Hatto mashinasini haydab borar ekan ertalab. 23 bu.
23 D javobimiz rostdan ham to'g'ri ekan. Qiziqarli joyi nima? E'tibor beringlar. Z oldir qiyosiy forma ishlatilayotgan bo'lsa, yana bu yoqda z bilan qiyosiy forma kelgan variant A javobdagi superlativ emas, B javobdagi oddiy forma emas, C javobdagi least emas. To'g'ri javobimiz D dagi the less ekan. Shunda grammatikamiz tugadi, adashmasam. Bundan buyog'iga reading boshlanadi. Hurmatli abituriyentlar, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Men Telegram kanaliga testlarni qo'yib qo'ydim, javoblarni ham qo'yib qo'ydim. Kuzatib boring. Telegram kanalimizning adresini yozib qo'yaman. Mana bu yoqda e'tibor beringlar. Demak, elite pastda chiziqcha test toplikda bo'lar ekan yoki Telegram kanalimizda Gulistan elite deb qidirsalaring ham bo'lar ekan. Gulistan elite. Mana shu yerda testlarimiz chiqadi. Kanalimizni kuzatib boring. Like bosishni unutmang. Sizlarning like'laring bilan men qiziqib yana ham testlarni ko'proq izohlashga harakat qilaman. Hozircha salomat bo'ling. Bye bye. Hozir YouTube kanalimda